Assalomu alaykum. Dasturlarimiz davom etadi. So'nggi yillarda yangi turdagi sintetik giyohvandlik vositalari va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar inson omilisiz ijtimoiy tarmoqlardan foydalangan holda aholi, ayniqsa yoshlar orasida oson keng tarqalayotganligiga guvoh bo'lyapmiz. Mutasaddi davlat tuzilmalari bu boradagi faoliyatini yangi tartibda, yangicha yondashuvlar asosida olib borishni taqozo etmoqda. Ma'lumki, joriy yilning 6-may kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish orqali ularning aholi salomatligi va mamlakatimiz genofondiga salbiy ta'sirini bartaraf etish strategik chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Mazkur hujjatda belgilangan maqsad va vazifalar hamda uning ijrosi yuzasidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar xususida suhbat qilish uchun studiyaga Ichki ishlar vazirligi akademiyasining jinoyat huquq kafedrasi boshlig'i, yuridik fanlar doktori Maqsud Qalandarov, shuningdek ushbu akademiyaning ilmiy xodimi Shahzod Suyunov hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi katta tergovchisi Shoh Abbos To'xtaboyevni taklif qilganmiz. Xush kelibsizlar muhtaram ishtirokchilar. Rahmat. Yuqorida mana davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan farmon haqida so'z yuritdik. Albatta, mamlakatimizda mana shu giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish bilan bog'liq O'zbekiston 2030 strategiyasi alohida maqsad va vazifalar belgilangan edi. Bu maqsad va vazifalarning hayotga tatbiq etilishi, unga qarshi kurashish bo'yicha zarur chora-tadbirlar bevosita qabul qilinayotgan normativ hujjatlarda aks etyapti. Jumladan, davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan ushbu farmonda aniq maqsad va vazifalar qo'yilgan, alohida milliy strategiya qabul qilinayapti. Keling, dast avval mana shu qo'yilgan vazifalar haqida to'xtalib o'tsak. Bu vazifalarning ahamiyati, bu yo'nalishda davlat siyosatining istiqbolli yo'nalishlari nimalardan iborat? Marhamat. Rahmat. Avvalambor, bugungi muloqotimizning mavzusi bu bitta bizning mamlakatimiz emas, balki mintaqa global muammolardan biri hisoblanadi. Aynan 2018-2023 yillarda mamlakatimizda doza muammolardan biri bu aynan giyohvand vositalari va psixotrop moddalari, ularning analoglari, sintetik moddalarni noqonuniy aylanmasining darajasini ko'payib ketishi, ya'ni uni ko'lamini ko'payib ketishi bir qator salbiy oqibatlarga olib kelganligiga biz guvoh bo'lgan edik. Ayniqsa bu bizning yoshlarimizni, ayollarimizni orasida ham bunday noqonuniy aylanmalarning yuzaga kelishi albatta bu aholimizning salomatligiga va mamlakatimizning genofondiga juda katta ta'sir yetkazadi. Demak, mana shu masalalar haqiqatan ham bu davlat ahamiyatiga molik bo'lgan masalalar bo'lganligi sababli ham xalqaro ekspertlarning, Birlashgan Millatlar Tashkilotining vakillarining taklif va mulohazalari o'rganib, shu bilan birgalikda bizning amaliyotimiz o'rgangan holda, demak, yangi bir normativ huquq hujjat qabul qilinishi kerak edi. Bunday normativ hujjatni kelib chiqishiga sabab yoki turtki asos nima bo'ldi degan savol qo'yiladi. Bu muhtaram prezidentimizni 2023 yil 11 fevral kuni qabul qilgan, ya'ni O'zbekiston 2030 strategiyasi to'g'risidagi farmonlarida ustuvor vazifalar belgilab berilgan edi. Mana shu omillarning natijasida hozir siz yuqorida ta'kidlab o'tilgan, ya'ni 2024 yil 6-may kuni O'zbekiston Respublikasida giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish orqali aholi salomatligi va mamlakatimiz genofondiga salbiy ta'sirini bartaraf etishning strategik chora-tadbirlari to'g'risidagi PF 73 sonli farmon qabul qilingan edi. Mazkur farmonni qabul qilishdan maqsad, ya'ni birinchi navbatda aholimizning sog'lom turmush tarzini kechishini ta'minlash, birinchi, ikkinchisi yoshlarimizni, ayollarimizni ushbu salbiy illatdan saqlab qolgan holda milliy genofondimizni saqlab qolish. Ya'ni buning natijasida sog'lom farzandlarni dunyoga kelishi, sog'lom xalqni yaratilishiga olib keladi. Bu esa albatta o'z navbatida mamlakatimizda amalga oshirayotgan har qanday islohotlarning poydevori bo'ladi deb aytsak ma'qul bo'ladi. Biz hozir so'z yuritayapmiz mana shu giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalariga qarshi kurashish bo'yicha mana yangi bir hujjat qabul qilindi. Bu bevosita milliy strategiya bilan bog'liq. Bu shu paytgacha bunaqangi bir ko'lamdagi, bunaqangi bir darajadagi bu strategik hujjat qabul bo'lmagan, hayotga tatbiq etilmagan. Juda katta bir vazifalar qo'yilyapti. 6 ta maqsad belgilangan. Bu jinoyatni kelib chiqishidan tortib unga qarshi kurashish, reabilitatsiyasi, bu yo'nalishdagi ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirishgacha bo'lgan barcha jarayonlar mana shu 6 ta maqsadda aks ettirilgan. O'z navbatida
aql markazi sifatida Ichki ishlar vazirligi akademiyasi zimmasiga ham juda katta bir vazifalar yuklanyapti. Mana shu strategiyada. Marhamat, sizning fikrlaringiz. Nima chora ko'rilyapti? Mana 4 oy bo'ldi ushbu hujjat qabul qilingani. 6-may kuni qabul qilingandi joriy yilda. Rahmat so'z berganingiz uchun. Agar bu, demak, prezident farmoni 73 sonli farmonga to'xtaladigan bo'lsak, 73 sonli farmonda yuqori ta'kidlab o'tganingizdek, 6 ta maqsad belgilangan. Bundan tashqari barcha tashkilotlar oldiga bir qator vazifalarni belgilab qo'ygan. Birinchidan olib qaraydigan bo'lsak, demak, bu aholi, ayniqsa xotin-qizlar va yoshlar o'rtasida giyohvandlikka qarshi kurashish bo'yicha immunitetni shakllantirish. Ya'ni targ'ibot tashviqot ishlari orqali immunitetni shakllantirish. Bundan tashqari ikkinchidan olib qaraydigan bo'lsak, bu bizda demak profilaktikasini tashkil etish. Aynan shu jinoyatlarga qarshi kurashish yoki bo'lmasa barvaqt oldin olish bo'yicha profilaktikasini tashkil etish. Bundan tashqari giyohvandlik bilan shug'ullanuvchi shaxslarni, ya'ni noqonuniy shug'ullanuvchi shaxslarni faoliyatiga chek qo'yish maqsadida tezkor qidiruv, tergov harakatlarini va ekspert kriminalistik choralar kompleksini tub jihatdan yangi bosqichga olib chiqish vazifalari belgilangan. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, demak, prezident farmoni bilan aynan mana shu farmon asosida bizda, demak, avval bo'lmagan, yuqori ta'kidlab aytganingizdek, 2024-28-yillarga mo'ljallangan milliy strategiya tashkil etildi. Bundan tashqari, giyohvandlik vositalari, narkotik moddalar ustidan nazorat qilish bo'yicha davlat komissiyasi tashkil etildi va bundan tashqari prezident administratsiyasi huzurida giyohvandlik va narkotik moddalarni nazorat qilish bo'yicha milliy markaz tashkil etildi. Aynan milliy markaz boshlig'i bugungi kunda prezident maslahatchisining o'rinbosari va shuba mudiri lavozimiga tasdiqlandi. Bugungi kunda biz tomonimizdan olib borilayotgan akademiya tomonidan olib borilayotgan ishlarga to'xtaladigan bo'lsak, juda ham ko'plab ishlar olib borilmoqda. Xususan olib qaraydigan bo'lsak, kursantlarimiz tomonidan tergov tezkor guruhlari bilan joyiga chiqishimiz, giyohvandlik vositalari haqida xabar yoki bo'lmasa ma'lumot kelib tushgan taqdirda og'ir va og'ir jinoyatlar bo'yicha biz Toshkent shahrida sodir etilgan aynan giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlar bo'yicha hodisa sodir bo'lgan joyga olib chiqishimiz. Bundan tashqari qizil toifa hududlari belgilangan. Qizil toifa hududlari, demak, mas'ul professor o'qituvchilar tomonidan kursantlar bilan birgalikda aynan giyohvandlikka qarshi kurashish bo'yicha targ'ibot tashviqot ishlari ham bir vaqtning o'zida olib borilmoqda. Va bundan tashqari Ichki ishlar vazirligi akademiyasida xodimlar, ya'ni professor o'qituvchilar tomonidan giyohvandlik bilan bog'liq ilmiy ishlar, ilmiy tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Mana siz amaliyotsiz, Toshkent shahar Ichki ishlar boshqarmasida katta tergovsiz, juda ko'p aynan o'sha giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar noqonuniy aylanishi bilan bog'liq, oldi sotish bilan bog'liq jinoyatlarni tergov qilasiz. Tergovni mana faoliyatingizni olib boryapsiz. Bu strategiya haqida fikrlaringiz, mana shu strategiyada belgilangan maqsad va vazifalar, sizlarning faoliyatlaringizda masalan qanday bir takliflar ishlab chiqishga, umuman faoliyatga qanday ta'siri bor, qanday bir mas'uliyat yuklayapti sizlarga? Marhamat. Rahmat. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan farmon asosida Ichki ishlar vaziri hamda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i tomonidan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan poytaxtimizda aynan shu Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda giyohvandlik moddalari, psixotrop moddalari va ularning analoglarini noqonuniy ravishda savdosiga chek qo'yish maqsadida keng ko'lamli choralar amalga oshirilmoqda. Hozirgi vaqtda o'sha tungi reydlar, har xil o'sha ko'ngil ochar maskanlarda o'sha giyohvandlik moddalarini savdosiga chek qo'yish maqsadida hozirgi kunda choralar amalga oshirilmoqda. Bizda shu jinoyatni sodir etib bo'lishidan avval profilaktikasini amalga oshirish maqsadida shu keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Marhamat, fikrlaringiz. Demak, mana yuqorida mazkur muhtaram prezidentimizning mazkur farmonlari bilan tasdiqlangan giyohvandlik va narkotik jinoyatlarga qarshi kurashish bo'yicha milliy strategiyani qabul qilinishida bejiz 6 ta maqsad belgilanmagan. Birinchisidan 6-sigacha mantiqan ketma-ketlikda uzviy zanjir bog'ligini ko'rib turibmiz. Ya'ni birinchi navbatda biz aholimizning salomatligini saqlash uchun mana shu giyohvand vositalar va psixotrop moddalarga qarshi immunitetni shakllantirish masalasi qo'yilgan. Immunitetni shakllantirish qaysi usul va yo'nalishlar orqali amalga oshiriladi? Birinchi navbatda aholi orasida ta'sirchan targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirish. Buning subyektlari kim?
birinchi navbatda mazkur farmonni ijrosini amalga oshiruvchi subyektlar, ya'ni biz birinchi ta'sirchan targ'ibotni aynan ijrochilarga o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Ijrochilarni o'rgatganimizdan keyin ijrochilar mazkur farmonni va mazkur farmon bilan tasdiqlangan milliy strategiyadagi har bir maqsad va vazifalarning mazmun mohiyatini ildizigacha yetib oladigan bo'lsa, demak, uni ta'sirchan qilib yetkazib bera oladi o'sha qabul qiladigan subyektlarga. Bu yoshlarimiz bo'ladi, bu aytaylik kerak bo'lsa ota-onalar bo'ladi, kerak bo'lsa bu ayollarimiz bo'ladi va butun mamlakatimizning aholisi qamrab olinishi lozim bo'ladi. Ya'ni bu masalaga agarda biz chuqur e'tibor qaratmaydigan bo'lsak, har bir shunday jinoyatlarning ildizi, ya'ni buning sabab va sharoitlarini ilmiy asoslantirilgan tarzda biz o'rganmaysak, unda biz qarshi kurashishni nimadan boshlashimiz mumkin ekanligiga biz yo'limizni yo'qotib qo'yamiz. Shu uchun shu yerda bir narsani aytib o'tishim kerakki, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi mazkur farmonni qabul qilingandan boshlab o'z tashabbusi bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi bilan kelishilgan holda, ya'ni akademiyamizda faoliyat yuritayotgan kafedralardan 14 ta kafedra mamlakatimizning ma'muriy hududiy birliklari bo'lgan Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda 12 ta viloyatlarga biriktirildi. Demak, mana shu yerda farmonda to'g'ridan to'g'ri yozib qo'yibdi bir vazifani. Respublikada giyohvandlik vositalari bilan bog'liq vaziyatni hududlar kesimida ilmiy amaliy va axborot tahliliy jihatdan tizimli ravishda chuqur o'rganib borish vazifasi qo'yilgan. Mana buni akademiya o'z tashabbusi bilan o'z zimmasiga olib, ya'ni 14 ta kafedrani 14 ta subyektlarga bo'lib uzviy doimiy ravishda o'sha hududlarga chiqib, mana shu giyohvandlik vaziyatini o'rganib, uni sabab va sharoitlarini o'rganib, mazkur giyohvand vositalar psixotrop moddalarni noqonuniy aylanmasiga bog'liq bo'lgan jinoyatlarni sodir etgan shaxslarni kriminologik jihatdan, kriminalistik jihatdan, jinoiy huquqiy jihatdan va profilaktik jihatdan o'rganib, keyinchalik shu hududlardagi ichki ishlar jamlovchi ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati va vakillari bilan birgalikda kelishilgan holda hamkorlikda o'sha joylarda o'quv metodik qo'llanmalarni yaratyaptilar va bu o'quv metodik qo'llanmalarda ijtimoiy profilaktika bugungi kunda, ya'ni bizning eng quyi kuchimiz bo'lgan yettilik, mahalla yettiligi, ichki ishlar organlari, huquq tartibot organlari, shu bilan birgalikda bugungi kunda huquqshunos olimlar ham bevosita, ya'ni 6-chi maqsad bu yerda ilmiy tadqiqotlarni olib borish masalasi qo'yilgan. Ya'ni mana shu vazifalarni amalga oshirayotgan paytimizda akademiyamiz mazkur milliy strategiyaning 6-ta ustuvor maqsadlarini to'liq qamrab olgan holda o'z ishini olib boryapti va bu qabul va buning natijasida ishlab chiqilgan o'quv qo'llanmalar, metodik qo'llanmalar joylarga borib, o'sha profilaktika inspektorlari bevosita o'qitilib, o'rgatilib va shular orqali mazkur illat bilan qarshi kurashish choralari ko'rilmoqda va uni oldini olish masalalari hal etilmoqda. Ishtirokchilar ko'rsatuvimizda avvalda ham bu hafta qisman bo'lsa ham to'xtalib o'tdik. Mana shu giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalarni aylanishi, tarqalish bilan bog'liq uni jabrini ko'rayotgan ham yoshlar qatlami. Ta'lim muassasalarida o'sha o'qiyotgan o'quvchilar, talabalar o'rtasida masalan ommalashayotganligi haqida mana ommaviy axborot vositalarida turli ma'lumotlar tarqatilyapti. Mana tergov jarayonlarida menimcha juda ko'p bu haqda delolar bo'lsa kerak, ko'rib chiqilayotgan qanday bir chora-tadbirlar ko'rilyapti. Milliy strategiyada bu masalaga ham alohida to'xtalib o'tilgan. Ta'lim muassasalarida mana shu giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalarni tarqalishini oldini olish profilaktikasini yuritish nuqtai nazaridan shu paytgacha ham qilinardi. Lekin masalaga yangicha yondashuvda ishni tashkil qilish masalasiga alohida masala sifatida, vazifa sifatida qo'yilyapti milliy strategiyada. Marhamat. Agar tergov jarayonidan kelib chiqadigan bo'lsak, tergov jarayonida demak giyohvandlik vositasini sodir etgan shaxs aniqlandi. Demak, aniqlangandan keyin unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Jinoyat ishini qo'zg'atishdan so'ng tergov harakatlari o'tkaziladi. Tergov harakatlari o'tkazilganidan keyin biz demak so'roq qilish jarayonida yoki bo'lmasa o'sha tergov jarayonida jinoyatni kelib chiqish sababi uni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilanadi. Ya'ni taqdimnomalar kirish orqali tergovchilarni shaxsan o'zlari joylarga borib, misol o'zimni tadqiqot ishlarim davomida ham ko'rib chiqqanman, aynan giyohvandlik vositasi bo'yicha tadqiqot ishlarim davomida
taqdimnomalar kiritilishi, ularni ijro etilishi va targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirayotganligi masalalari bo'yicha ham alohida to'xtalib o'tganmiz va bu sohada tergov organi tomonidan yoki bo'lmasam ichki ishlar xodimlari tomonidan muntazam ravishda profilaktik ishlar olib borilmoqda yoki bo'lmasam targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Agar statistik ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunga qadar ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yoki bo'lmasam huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ommaviy axborot vositalarida 10 mingdan ortiq targ'ibot tashviqot ishlari olib borilgan. Aynan giyohvandlikka qarshi kurashish bo'yicha. Bu o'z navbatida biz hozir milliy strategiya haqida so'z yuritayapmiz. Mana shu jinoyatlarga qarshi kurashishda bu bejizga emas. 2024-2028 yil muddatida bu kompleks hujjat bu. Albatta. Majmuaviy hujjat. Bu shu paytgacha buni tan olish kerak. Giyohvandlikka qarshi kurashish, psixotrop moddalarni aylanishiga qarshi kurashishda xunumoza qilish idoralari bor, keng jamoatchilik bor, tegishli mas'ul idoralar bor, ularning faoliyatida bir nomuvofiqliklar bor edi. Albatta. Nazarimda bu milliy strategiya orqali ularning faoliyati muvofiqlashtirilyapti. Har bir o'sha bu jinoyatga, bu illatga qarshi kurashadigan tuzilmalar o'rtasidagi bog'liqlik, hamkorlik ildizlari bu yerda bog'lab beriladi. Shunday emasmi? Marhamat. Xuddi shunday. Endi shuni bir narsani ta'kidlash kerakki, haqiqatdan ham jinoyatchilikka qarshi kurashish, ayniqsa giyohvandlikka, ya'ni narko jinoyatlarga qarshi kurashish bu bitta huquq tartibot organlarining vazifasi emas bu. Bu butun jamoatchilikning vazifasi bu. Bu butun davlat organlarining, davlat tashkilotlarining bu vazifasi deb hisoblanadi va bu to'g'ridan-to'g'ri farmonda ham belgilab qo'yilgan. Mazkur milliy strategiyada belgilangan 6 ustuvor vazifalarning ijrosini ta'minlash ustuvor vazifa sifatida bar mamlakatimizning barcha davlat organlari va tashkilotlarining zimmasiga yuklatilgan ustuvor vazifa. Bu ustuvor vazifasini to'g'ri tashkil etish esa shu davlat organlari va tashkilotlarining birinchi rahbarlarining zimmasiga yuklatilganligi bu bejiz emas. Demak, ko'rib turibsizki, har bir rahbarga zimmasiga yuklatilar ekan, demak har bir rahbar, har bir davlat tashkiloti organlari albatta bunday illat bilan birgalikda, hamkorlikda amalga oshirishganini so'rashimiz kerak. Nimaga? Agarda jamoatchilik bir yosh bolani, maktab bolasini sigaret chekib ketayotganiga befarq bo'ladigan bo'lsa, ertaga bu boladan biz nimani kutishimiz mumkin? Kutishimiz mumkinki, sintetik moddalarni, psixoaktiv moddalarni iste'mol qilishga olib keladi. Keyinchalik kuchli ta'sir qiluvchi moddalarni iste'mol qilishga olib keladi va oxir oqibat narkomaniya kasalligini yuzaga keltiradi. Va shu uchun ham albatta jamoatchilik, har bir ota-ona, har bir fuqaro biz befarq bo'lmasligimiz kerak bu narsaga. Ya'ni davlat organlari ham, davlat tashkilotlari ham hamkorlikda o'zining funksional vazifasidan kelib chiqqan holda o'z oldida turgan vazifalarni hamohang tarzda, birgalikda olib borish kerak bo'ladi. Va yagona muvofiqlashtiruvchi organ sifatida mana hozir bizda hamkasbimiz aytdilar, Markskur giyohvandlikka qarshi kurashishning milliy komissiyasi, milliy markazlari tashkil etildi. Aynan mana shular tomonidan butun davlat organlari va tashkilotlarining faoliyatini muvofiqlashtirib borib, yagona davlat siyosatini istiqbollarini belgilab beradigan markazlar bejiz nima qilinmadi. Va shu bilan birgalikda aytishim kerak, o'rni kelganga hamkorlik masalasi faqatgina ichki hamkorlik emas, 6-chi maqsadga e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni giyohvandlik va psixotrop moddalarni noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish borishi ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish vazifasi qo'yilgan. Bu ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish jarayonida biz kerak bo'lsa uni tarixiy retrospektiv tahlillariga e'tibor berish bilan birgalikda xorijiy qonunchiliklarning tajribasiga, bugungi kunda xalqaro me'yoriy hujjatlarning standartlari qanday talablar qo'yapti, shu talablarni qay darajada biz bajaryapmiz, mintaqa doirasida, dunyo doirasida mazkur illat bilan qarshi kurashish borasida qanday yangi mexanizmlar, qanday yangi usullar, qanday yangi vositalar qo'llanayotganligini albatta o'rganib tadqiq qilishimiz kerak. Bu borada shu paytgacha mana giyohvandlik vositalarini aylanishini, noqonuniy aylanishiga chek qo'yish bo'yicha juda ko'p fikrlar aytilardi. Qonuniy aylanishi ham bor, qonuniy aylanishi ham tartibga solinyapti. To'ppa-to'g'ri. Milliy strategiyada bu narsa aks ettirilgan. To'ppa-to'g'ri. Shunday emas. Bu nimalardan iborat? Ko'proq mana shu qonuniy va noqonuniy aylanish bilan bog'liq jarayonda ham ko'p bir nomuvofiqliklar bor edi-da. Albatta. Muammolar yuzaga kelardi. Marhamat. Ruxsat bersangiz, haqiqatan ham to'g'ri ta'kidladingiz. Demak, bugungi kunda jamiyatimizda giyohvand vositalar, psixotrop moddalari, o'qotar qurollar kabi ularning erkin muomalasi cheklangan qonun bilan. Lekin shu bilan birgalikda uni kerak bo'lsa sanoatda, qishloq xo'jaligida erkin muomalada
aylanmasi ham mavjud. Lekin biroq bu aylanmalarning barchasi maxsus qoidalar bilan tartibga solinganligini hech qachon unutmasligimiz kerak. Ya'ni mazkur aytaylikki, tarkibida giyohvand vositalar va psixotrop moddalar bo'lgan o'simliklarni qaysi maydonlarda yetishtirish, uni yetishtirish jarayonlarini kimlar nazorat qiladi, uni yetib chiqqandan keyin uni qanday sanoatda ishlab chiqarish jarayonlari, ya'ni bular hammasi o'zining huquqiy tartiblariga, qoidalariga mansub, ya'ni ega. Agarda shu subyektlar tomonidan mazkur qoidalar buzilishi bo'lishi natijasida bu qonuniy aylanmada bo'lgan giyohvand vositalar va psixotrop moddalari noqonuniy aylanmaga o'tib ketish ehtimollari bo'ladi. Shuning uchun buni oldini olish maqsadida Jinoyat kodeksining 275-chi moddasida giyohvand vositalari va psixotrop ularning analoglari va psixotrop moddalarining bilan bog'liq bo'lgan qoidalarni buzish uchun jinoiy javobgarliklar belgilanganini unutmasligimiz kerak. Ya'ni bu borada jazo javobgarlik muqarrarligi prinsipini amalga oshirganligini ham bizni qonunlarimizda belgilab berilgan. Alohida mana shu farmonda aks ettirilyapti. Inson omilsiz ijtimoiy tarmoqlardan foydalangan holda mana shu yoshlar orasida ayniqsa keng tarqalyapti. Giyohvandlik vositalari psixotrop moddalarning aylanishi bilan bog'liq holatlarda uni jinoyatchini topish, izini topish masalasi ham kun tartibida turadida. U ijtimoiy tarmoqlar orqali inson omilsiz bu narsalar sodir etilyapti jinoyatlarga. Albatta. Jinoyatni sodir etilishda yangi bir zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holatdagi bir ko'rinishlari shakllanayotgan guvoh bo'lyapmiz. Qarshi kurashish bo'yicha milliy strategiyada bu narsa ham aks etyapti. Qanday bir yondashuv bo'lishi kerakligi haqida shunday emasmi? Marhamat. Hozirgi vaqtda yurtimizda texnika, texnologiyalar rivojlanib bormoqda. Shu jumladan jinoyatchilik ham giyohvandlik moddalarini noqonuniy ravishda sotish, sotib olish ham rivojlanib bormoqda. Buni yorqin namoyonda sifatida shu hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqda Telegram orqali yetkazib beruvchilar orqali tegishli lokatsiyalar tashlab ketib shu tarzda jinoyatchilik davom etmoqda. Bu ushbu jinoyatchilikni oldini olish maqsadida shu poytaxtimizda hamda respublikamizda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan hozirgi vaqtda davlatimiz rahbari tomonidan chiqarilgan farmoyish asosida ushbu farmonga ko'ra immunitetni shakllantirish faqatgina hozirgi paytda javobgarlikka tortish emas, shu o'zi dastlab oladigan bo'lsak qatlami, asosiy qatlami yoshlar hamda xotin-qizlar tashkil qiladi. Giyohvandlik moddalariga chalinganlar va uni ta'siri ostida boshqa turdagi jinoyatlar sodir qilish ko'plab uchramoqda hozirgi vaqtda. Shu sababli Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti tomonidan hozirgi vaqtda respublikamiz miqyosida tergovchilar tomonidan faqatgina jinoyatlarni tergov qilib uni javobgarlikka tortish emas, aholimizni ushbu giyohvandlik moddalari va ularning analoglarini noqonuniy ravishda savdosiga chek qo'yish maqsadida immunitet shakllantirish uchun tergovchilar tomonidan o'sha quyi qatlam hisoblanuvchi o'sha eng quyi boshlang'ich ta'lim oliy ta'limlarda o'sha tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda. O'sha tergovchilar tomonidan shaxsan o'zim tomonimdan ham ta'lim muassasalariga chiqib o'smirlar bilan voyaga yetmagan fuqarolarimiz bilan gaplashib ularga tegishli ko'rsatmalar berilmoqda. Chunki aksariyat hollarda aholimiz o'sha bilib bilmasdan ushbu moddani, psixotrop moddalarini ta'sirida qolib boshqa turdagi jinoyatlarni sodir qilmoqda. Ushbu holatda tushuntirish keng tashviqot ishlari amalga oshirilmoqda. Juda bir mas'uliyatli bir vazifa yuklanyapti. Ushbu strategiyada juda ko'p maqsadlar belgilangan. Bu maqsadlarni amalga oshirish bo'yicha aniq yo'nalishlar bilan birgalikda chora tadbirlar ham aks ettirilganda. Hujjatning mukammalligi shunda. Bandma-band har biri alohida batafsil ko'rsatib o'tilgan. Bu vazifalarni hayotga tatbiq etilishda jiddiy mas'uliyat yuklanadi xunvoza qilish idoralariga, jumladan Ichki ishlar vazirligiga, akademiyaga jumladan. Albatta. Shuni mamnuniyat bilan aytish kerakki, demak, maqsad aniq qilib belgilanadi. Shu maqsaddan kelib chiqqan holda vazifalarning asosiy yo'nalishlari belgilab beriladi. Mana shu vazifalarning ijrosini ta'minlash yuzasidan har bir davlat organi subyektlari ular o'zining funksional vazifasidan kelib chiqqan holda bir qator amaliy mazmundagi ishlarni amalga oshirishi lozim bo'ladi. Xususan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi 2024 Ichki ishlar vazirligi akademiyasi 2024 yilda 5ta ya'ni huquqshunos olimlardan iborat bo'lgan 5ta o'quv guruhi tashkil etilib, mamlakatimizdagi 15 mingga yaqin bo'lgan uyushmagan yoshlarni o'qitish masalasi joriy qilindi.
Ya'ni shu mamlakatimizning Qashqadaryo viloyati, Navoiy viloyati, Buxoro viloyatida demak, mana shu 5 ta guruh borib uyushmagan yoshlar, ya'ni o'sha hududlardagi jamoatchi organlar bilan hamkorlikda mana shu hududda uyushmagan 15 mingga yaqin yoshlarimizni, ya'ni o'sha o'g'il-qizlarimizni demak, hayotga to'g'ri yo'lga ko'rsatish. Ularni aynan mana shu giyohvand vositalar psixotrop moddalarga iste'mol qilishiga yoki aylanmasiga kirib qolmasligini oldini olish bo'yicha o'quv kurslari tashkil etildi va har biri o'quv kurslari yakuni bo'yicha joylardagi nima ish bilan ta'minlash organlari bilan birgalikda ularni har biri, ya'ni ish bilan bandlik masalasi ham ko'rib chiqishga ko'makdosh bo'ldi. Ya'ni bu masalalar hammasi ilmiy asoslantirilgan yondashuvlar bo'yicha qilinib borildi. Muhtaram ishtirokchilar, vaqtimiz yakunlanyapti. Mavzu juda ham dolzarb. Albatta. Davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilingan ushbu farmonda to'g'risi mana yuqorida qayta-qayta ta'kidlanyapti. Giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalarni aylanishiga qarshi kurashish bo'yicha mana 2024-2028 yillar bo'yicha o'sha milliy strategiyani qabul qilinishi, bu strategiyada butun bu jinoyatga, bu illatga qarshi kurashish bo'yicha aniq maqsad va vazifalar belgilangan. Biz navbatdagi dasturlarimizda bular haqida alohida hali turkum ko'rsatuvlarini tayyorlab efirga uzatamiz. Yangi bir mavzularda studiyada kutamiz sizlarni. Bildirilgan fikrlar uchun tashakkur. Muhtaram teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanal o'z dasturlarini davom ettiradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat.